Bundan oldingi videomuzda brand nima degan savolga javob berdik. Bu videomuzda branding nima va u nimalar bilan shug'ullanadi? Shu savolga javob beramiz. Ko'p agentstva va ba'zida dizaynerlardan eshitib qolamiz, branding bilan shug'ullanamiz. Shu vaqtda o'ylab qoladi odam. Brandingga haqiqatan nimaligini tushunarmikan ular? Sababi branding bu faqat dizayner ishi emas. Yoki faqat SMM manager SMM komanda shug'ullanadigan narsa emas bu. Branding nimaligini ta'rifini ko'rib chiqamiz. Branding noyob hissiyot hosil qilish maqsadida yo'naltirilgan strategik va investitsion yondashuvdir. Ya'ni o'tgan darsda gaplashib o'tganimizdek, brand bu noyob hissiyot. Endi bu noyob hissiyotni uyg'otish uchun qilinadigan harakatlar bu brandingga kiradi. E'tibor bersangiz, bu yerda brandingning ketma-ketligi hamda oxirda oladigan effekt, ya'ni oxirda oladigan natijamiz berib o'tilgan. Birinchisiga keladigan bo'lsak, brand g'oyasi, ya'ni har bir brandni o'zini g'oyasi bo'ladi. Ana o'sha g'oyani atrofida barcha strategiya va kommunikatsiyalar tuziladi. Brand g'oyasi nima bo'lishi mumkin? Aytaylik, Apple'ning brand g'oyasi bu think different deydi, ya'ni boshqacha o'ylash, boshqalardan ajralib turish. O'tgan safarga gaplashib o'tganimizdek, status hamda eksklyuzivlik brandning asosiy g'oyasi shu. Keyingisi, ya'ni brand g'oyasi tanlab olingandan keyin og'zaki hamda vizual identifikatorlar, ya'ni brandni og'zaki hamda vizual ko'zga ko'rinadigan narsalar orqali ajratib olish vositalari deb aytsak bo'ladi. Xo'p, bu yerda branding va'dasi deb etilgan. Branding va'dasi oldingi darsda gaplashib o'tilgandek, har bir brand o'zini shu g'oyasidan, produktidan kelib chiqib, mijozlarga turli xil va'dani beradi. Bu va'dani nima orqali beradi deyilsa, reklama, sayt, PR, upakovka, ya'ni yana boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Mijoz bilan kompaniya o'rtasida bog'lanadigan aloqa vositalari to'g'risida gap ketyapti. Endi bu vositalar orqali berilgan va'dani mijoz qanday qilib tasdiqini topadi? Ya'ni mijoz bu yerda berilgan iste'molchi tajribasi, brand bilan 360 gradus muloqot tajribasi. Ya'ni brandni mahsulotini ishlatib ko'rganda, uni veb-saytini ko'rganda, u qanaqa chiroyli veb-sayt ekan deymiz-ku, yoki servisdagi o'zini do'kondagi, ya'ni o'sha brandni do'konidagi servis xizmat ko'rsatuvchi ishchilar bo'lishi mumkin, sotuvchilar bo'lishi mumkin. Shular bilan muloqot qilganda, u qanaqa yoqimli gaplashar ekan, misol uchun falon brandning ambassadori yoki falon brandning sotuvchisi degan xulosaga kelsak, bu mana shu brandni tasdiqini o'zimizning miyamizda aniqlab olgan bo'lamiz. Bu noyob hissiyot shu va'da hamda tasdiq ketma-ketligidan keyin paydo bo'ladi. Noyob hissiyot paydo bo'lgandan keyin bu o'z-o'zidan brand kuchiga olib boradi. Brand kuchi bilish, tushunish, sodiqlik va brand rivojida qatnashish bosqichlarga bo'linadi. Bilish bu ma'lum bir brandni bozorga kirib kelayotgan paytida bu nima mahsulot yoki nima servis haqida tushunchaga ega bo'lish, ya'ni mijozlarning ongida. Ikkinchi bosqich bu tushunish, ya'ni bu brand haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lib, uni asosiy funksiyasini, asosiy xizmat ko'rsatish bo'ladimi yoki mahsulotini yaxshilab tushunib olish. Keyingisi sodiqlik. Sodiqlik qachon bo'ladi deyilsa, siz ma'lum bir kompaniya haqida ma'lumotga ega bo'ldingiz, u kompaniyani mahsulot yoki servisidan foydalandingiz va u servis yoki mahsulot sizni kutuvlaringizga to'g'ri kelsa, sizni qoniqtirsa, siz bu brandga nisbatan loyal deydi, ya'ni sodiq bo'lasiz. Va oxirgisi qatnashish. Brandda mijozlarni qatnashishi qanaqa bo'ladi? Sizga mijozlar shunaqangi darajada ishonib, shunaqangi darajada mehr qo'yadiki, sizni brandingizni yana rivojlanishda o'zining hissasini qo'shgisi keladi. Qayerdadir brandingizni kamchiligini ko'rib qolsa, sizga Instagramdan yoki Telegramdan bot orqalimi yozib feedbacklar berib turadi. Mana bu brandni rivojlanishida mijoz qo'shadigan hissa bo'ladi. Bu brandni eng kuchli darajasi deb aytiladi. Odatda
ya'ni mijozlar brend rivojlanishida qatnashishi va bular o'z navbatida qanday natijalarga olib keladi? Bu biz brendimizga qo'shimcha narx beradi. Brend narxini oshirib beradi. Brendga qo'shilgan qo'shimcha qiymat bu nima bo'lishi mumkin? Oldingi darsda gaplashib o'tganimizdek, Apple kompaniyasi sizga o'zini mahsulotlari bilan birgalikda, misol uchun telefon bilan birgalikda, u sizga qo'shimcha status, boshqalardan ajralib turishlik hamda eksklyuzivlikni qo'shimcha qiymat sifatida beradi. Mana shu qo'shimcha qiymatga misol bo'la oladi. Keyingisi, xarajatlarni optimizatsiyalash. Xarajatlar qanday qilib optimizatsiyalashtiriladi? Biz kuchli brend qurganimizdan keyin insonlarga qo'shimcha qiymat berishimiz hisobiga produkt ya'ni mahsulot yoki servisimizni narxini bir muncha qimmat qilib qo'ya olamiz. Bu ustidagi foydasini hisobiga xarajatlarimiz kamayib, foydamiz ko'payadi. Bu bitta misol edi. Ikkinchi misoli aytaylik, sizda brendingiz, kiyim chiqaradigan brendingiz bor, butun dunyoga mashhur, ko'pchilik yaxshi ko'radi. Siz endi nima qilasiz? Bu brendingizni mahsulotini o'zingiz ishlab chiqarmaysiz. Ya'ni boshqa bir kiyim-kechak ishlab chiqaradigan zavodga topshirasiz. U sizni talablaringizga asoslanib arzon narxda sizga mahsulot yetkazib beradi. Siz uni brend bo'lganingiz uchun boshqalarga qimmat ustiga kattaroq foyda qo'yib sota olasiz. Bu ham ya'ni sizda brend bo'lganligi uchun xarajatlaringizni optimallashtirishga kiradi. Keyingisi, brend o'zining auditoriyasi uchun jozibadorligi. Hammamiz mahsulotlarni orasidan tanlayotganimizda taniqli, o'zimizga yoqadigan, yana qo'shimcha qiymat bera oladigan, emotsiyamizga ta'sir qila oladigan mahsulotni olgimiz keladi. Shu sababli brend o'zining auditoriyasi uchun jozibador hisoblanadi. Keyingisi, brend qadri ortishi. Brend qanchalik kuchli bo'lgani sari uni bozordagi qadri shunchalik yuqori bo'lib ketaveradi. Chunki insonlar u bilan ko'pdan beri tanish, ko'pdan beri unga sodiq. Shu sababli uni qadri ham balandlashaveradi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, branding bu faqatgina logotip, chiroyli dizayn yoki kompaniya uchun firmaviy stil ishlab chiqishdan iborat emas, balki bu g'oya shakllantirib, uni mijozga to'g'ri yetkazib bera olishdir.